Assalomu alaykum, assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, Aliuskanni obunachilari. Do'stlar, xudolasi bugun sizlarga Andijon viloyati, Andijon moshina bozoridan yurtdoshlar, yaxshi qilib sizlarga moshina bozoridan videolarni olganman do'stlar. Bu videomizda hurmatli yurtdoshlar, sizlarga Damas narx navolarini ko'rsatmoqchiman. Do'stlar, videomizda Damas ham bor, Matiz ham bor, Nexia ham bor, hattoki Cobalt Nexia avtomashinasiga sizlarga videolarni qo'shib qo'yganman. Hurmatli yurtdoshlar, iloj boricha dehqonlardan moshinani so'yimga qilib berganman hamda arzon narx navo, cho'ntak bob akalar narxlar ko'rsatganman. Akalar, bu videomizda ko'p mashinalar bankda tayyor qarzi bor mashinalardan iborat. Ya'ni bilasizlar akalar, hozirgi kunda O'zbekistonda bozordagilar narxlari ancha tushib ketgan. Vaqtdagilar bozorlarda savdolar yo'q umuman. Mashinalar ko'plari sotilmayapti. Hattoki tayyor qarzi, bankda qarzi bor mashina sotib yurgan mashinalarni akalar mashina bozorga olib chiqib, minib yurgan mashinalar kelib sotib yuborishyapti. Ana shu mashinalarni hurmatli yurtdoshlar, sizlarga videolarni olib bergan mashina bozordan hamda e'tiborlarga namoyish etib bermoqchiman. Qani hurmatli obunachilar, videodan boshlab o'ryapman. Endi sizlardan so'rab qoladigan narsam bitta. Birdan like, podpiskani bosib qo'yishingizdan chiqmasin akalar. Shunchaki like, podpiska bosish mutlaqo tekin. Sizlardan yaxshi qilib akalar podpiska qilib berish, ukilardan qo'llardan kelgancha mehnatini, xizmatini qilib berish. Bozordan qaytdim yurtdoshlar, uje kech kirdi. Hozir sizlarga bozorda olib bergan videolarimni namoyish etib beraman. Qani like, podpiska bosib qo'ygan bo'lsangizlar, Dayor bankda qarz bor mashinalarni ko'rishga birgalikda ketdik. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga reklama emas, tavsiya bermoqchiman. Agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni Uzkartiga, Humo kartasiga, gaz suv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Sof savdodan yangi mavsum. Xo'p, minoksidil mahsuloti 5, 10, 15%gacha bor. Uchtasi birdalik, italiyanki effekti zo'r bo'lyapti. Semiraman degan insonlar uchun jenshin mahsuloti, samyunvan va red jenshin mahsulotini xarid qilishingiz mumkin. Effektiga 100% garantiyasi bor. Rezultat bermasa, pulingizni 100% qaytarib beramiz. Meda qurtidan xalos bo'laman degan insonlar uchun Misrda ishlab chiqarilgan Bendaks mahsulotlari effekti juda ham zo'r bo'ladi. Prostatadan xalos bo'laman degan insonlar uchun asalni pastani, oq dog' va psoriazga bizdan davo olgan klientlarimiz juda ham ko'p. Ozdirish uchun Tony Pantera, Fadzor, Valsini, Bobby mahsulotlarini xarid qilishingiz mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka qilib yetkazib beramiz. Salomat bo'ling. Ushbu videomizni Damas ishqibozlariga tashab qo'yasizlar jigarlar. Mana sizlarga 2012-yil ishlab chiqarilgan Damas 2 akalar oppoq svetda rasxodlar yo'g'idan, dokumentlarga javobidan yurish turishlari shikarat mashina akalar. 10-15 voz kraskasi bor ekan mashinamizni. Oppoq svetda 2012-yil ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz to'rttasi holati yaxshi, yangi balon, pastda lessalari ham bor. Xo'p, salonlarimiz, chexollari joy-joyida, poliklari bor, lyonim qilingan. Endi ol tomondan ko'rinishlari, tablolarni almashtirib qo'yishgan, chiroyli tablo qo'yib qo'yishgan, shuni hisobiga probegini ko'rib bo'lmayapti. Tayyorlovkalari ham bor mashinamizni. Mana polning salonlari, egalari ham mana shu yerda o'tirishibdi. Polik lyonlari joy-joyida, shunkalari yo'q, tayyorlovkasi bor mashina. Pollari toza, benzinga ham, gazga ham yura berishadi. Narxiga kelsak, hurmatli yurtdoshlar, 5000 dollar kamini qilib berishyapti, faqat naqd pulga narsiyaga savdosi yo'q. Shundaymi? Nomeringizni aytib bering. 33-lik. 849 49 40 40 40 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Ters like, ders podpiskani bosib qo'yinglar. Arzonlari ukilarda alinglar. Bosaverasizlar. 500 dollar naqd pul yashtiriga hurmatli vatandoshlar, O'zbekistondagi eng arzon Damas bir ko'k svetda puli bor ekanlar, gaplashamiz deyapti. Yili nechchi buni boy aka, voy? 96-yil ishlab chiqarilgan ekan mashinamizni, kraskalari polni sertif qo'yishgan. Sizning chexol, polik, linonim hamma yo'g'i joy-joyida, mashinani akalar hech qanaqangi rasxodlar yo'q. Magnetofonlarga shu songa qilib qo'yishgan. Motorga javobi yuragiga. Motorlari ham dahshat holatda, balonlari yangi holatda ekan mashinamizni. Pollari afsuski yopiq, ochib ko'rsatolmayman. To'rtta balon yangi holatda. Hamda ko'rib qo'yasiz, berasizlar. Aka, 500 dollar bankda qancha qarzi bor? 16 million so'm bankda tayyor qarz bor, uzib olasizlar. Xo'p, 2 yil olingan, 16 million so'm olingan ekan hozir, mana ko'rib ko'rasizlar. 1 million 278 ming so'mdan boshlanib, oxiri 697 ming so'mdan tugab ketadi. Nomeringizni aytib bering. Telefon nomer, boy aka, telefon nomer. 94-lik. 134 77 84 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Ters like, podpiskani bosib qo'yinglar. Arzon analiz kanalida. Bosaverasizlar.
300 dollar pul borga, hurmatli vatandoshlar, O'zbekiston bo'yicha eng arzon Damas 1 avtomashinasi sizlarga o'z namoyish etib qo'yaman. 2000-yil ishlab chiqilgan ekan. Kraskasi 50% deb aytib o'tishyapti. Rasvodlari yo'q, 50% kraskasi bor mashinani. Yurish-turishlariga javob, Renault Fox sinchi bo'l, hammasi joy-joyida. Daj mikrofongacha qo'yib qo'yishgan, salonlari chistiy, akuratni holatda. Muslarga javob, ovozlari yo'q, motorlariga javob, oladi, minadi. Zigzagani ham toza, hech qanaqangi sizlarga tushgan joyi yo'q. To'tta balonlar, charm qo'y balon, yangi holatda, pollari ham yaxshi holatda mashinamiz. Olishadi, minishadi, rasvodlari yo'q. 300 dollar berasizlar, qolgan qismini 1 yilgacha nasiyaga savdo qilib berishyapti. Telefon qilsanglar, oydirolarga kelishilgan holatda bo'ladi. Naqd pulingiz 2700 mi? Kami bor. 2700 dollardan ham kamini qilib berishyapti. Nomerda ayting bo'y aka, nomer do'y. Nomerda ayting telefon nomerlar. 90'lı 217 06 71 06 71 raqamlariga telefon qilinglar. Agar like, podpiskani tirs-tirs etib bosib ko'rasizlar. Bosinglar. Damas ishqibozlariga do'stlar, mana sizlarga 2015-yil ishlab chiqilgan Damas avtomashinasiga yurish-turishlariga javob, rasvodlari yo'q. Egasi aytib o'tyapti, aka 3000 dollar kamini qilib beramiz deyshyapti. Probegi qancha buni, aka? 338 mg mashinamiz probegi bor, to'tta balonlari holati yangi holatda, kraskasi 10% dedingizmi, aka? 40% aka, mashinamiz kraskasi bor, o'pchib. Chixollari joy-joyida, polklonning barchasiga joy-joyida, salonlarimiz akkuratli holatda, 338 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor. Egasi aytib o'tyapti, aka, rasvodlar yo'q, mashina kay xuddi toychoq, oladi mina deyshatdi, aka. Nimaga 3000 dollar unaqa arzon kam bor deyapti deganlarga hurmatli obunachilar, mashinamizni 40 million so'm olingan qarzi bor bankdan, aka. Xo'p, 2 yilga olingan, bundan 7 oy to'lab qo'yishgan, keyingi to'lov, aka, 8-inchi oydan bo'ladi, 2 million 967 so'mdan boshlanib, oxiri 1 million 730 so'mdan, aka, zinopoya bo'lib tugab ketadi. Aka, sizlarga 3000 dollar kamini qilib berishyapti. Naqd pulga bo'lsaklar, bankni uzib bergan holatda 5000 dan aka o'tib beramiz, telefon qilsa kelishaveramiz deyshyapti. Nomeringizni aytib bering. 91 485 21 00 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Akalar, tirs like, tirs podpiska Aliyus kanalida eng arzonlardan bosaverasizlar. Gentra, akalar, Lacetti'dan Gentra qilingan 2011-yil ishlab chiqarilgan 3500 dollar kamini qilib berishyapti. Stalnoy svetda, akalar, Lacetti 1.8 motor bo'lgan. Nimaga 3.5 ming dollar bunaqa arzon degilarga, akalar, mashinamizni bankda qarzi bor. Telefon raqamlariga telefon qilsanglar, bank haqida qarzlar haqida ma'lumotlar berishadi. Yurish-turishlariga javob, to'tta balon yangi, tayyor opkasi bor, mashinamiz polni shunga qilib qo'yishgan. Rasvodlari yo'q mashina. Probegi qancha edi? 346 ming mashinamizni bosib o'tgan probegilari bor. Polik, sinchi, chixol hammasi joy-joyida. Lekin ilonim qilinmagan, mana holatlari yaxshi mashina. Tushunarli ekanmi sizlarga? Lacetti'dan qilingan Gentra ishqibozlarga video tashlab qo'yasizlar. U bankda qarzi bor, 2 yillik qarzi bor. U haqida telefon raqamlariga telefon qilsanglar, ma'lumot berib o'tishadi. Mashinamizda 100 ta kilometrdan gazi, zapaski bo'lgan, kluch hamma yo'g'i joy-joyida. Aka, nomer ayting. 95. 95lik. 805 63 23. 63 23 raqamlariga telefon qilinglar. Naqd pulga qancha bu? Aka, hozir naqd pulga 7200 dollar kamini qilib berishyapti. Like podpiskani bosib ko'rasizlar. Xo'p, yurtdoshlar, qiziqqanlarga sizlarga Devo Espiro'ni namoyish etib ketyapman, akalar. Yili 95-yil ishlab chiqarilgan ekan. Kraskalar, akalar, buni qilib qo'yilgan ekan. Kraskasi bezakka sef qo'yishgan. Diska bo'lmoq holda yaxshi holatda ekan. Egasi aytib o'tyapti, uka, sirochda pul kerak, arzonga Matiz puliga berib olamiz deyishyapti. Yurish-turishlariga javob, chixoli ham bor, puliga ham bor, lilon ham hamma yo'q qo'yishgan. Probegi qancha buni? 623 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor ekan. Hattoki tayyorlovka ham qo'shdi bunga. Motorlari Sons motor bu? Sons Tramlyor 2 litr ekan motorlari. Yaxshi holatda, rasvodlari yo'qdi. Mana, gazlargichi bor, 100 talik termometrdan gazi bor. Orqa tomonda ko'rinishini bir qator ko'rib qo'yinglar, akalar. Mana sizlarga Espiro'ni yaxshidan rasvodi yo'qdi. 3000 qancha bu, aka? 3500. Akalar, naqd pulga 3500 dollar kamini qilib berishyapti, nasiyaga savdosi yo'q. Telefon nomeri ayting, aka. 90'lı 544 00 22 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Like podpiskaga bosib qo'yinglar, jigarlar arzonlar hali yuzda. Akalar, 3300 dollarga naqd pulga sizlarga Matiz avtomashinasi jigarlar, Tigo'ni puliga bo'lyapti, tomdan past, lekin kraskasi bor. Mashinamiz yili 2005-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, old orqalari pechat, rasvodlari yo'q deyshyapti, egalari dokumentlarga javob, aka, o'zimiz nomimizda balonlarimiz yangi holatda, tayyorlovkalari bor. Agar puli 3200 pul yo'qlarga bo'lsa, pul olishlar uchun nasiyaga savdosi ham bor, ya'ni bank orqali. Chixol, polik hammasi joy-joyida. Endi probegilarimiz yo'q. Maytafonlarga joy-joyida.
motor xadovoy korpiga javob oladi, minadi, toychi holatda deyishyapti. Pul o'ziga qancha pul borki bankga beryapsiz aka buni? Rasxodsiz, o'zi rasxod qilib olsa 700 dollarga chiqarib beramiz. Akaxonlar, rasxodsiz, ya'ni o'zlari qolgan rasxodlarni qilib bersa, 700 dollar pul borki bank orqali savdo qilib berishadi, yoki 1000 dollar pul borki hamma yo'g'i ichida hech qanaqangi rasxod yo'q ekan, nomerlarga mashinani bank orqali olib o'tib beradi. Nomer ayting aka bunga. 93li 413 3303 li raqamlariga telefon qildiradi. Like, podpiska bosib qo'yinglar akalar, eng arzonlari Alius kanalda. Bosaverasizlar. Akalar, Anjon mashina bozorida eng arzon Lacetti'lardan birini ko'rsatib qo'yaman. Yil 2010-yil ishlab chiqqan akalar, naqd pulga 5200 dollar bo'lishiga berishyapti. Mashinamizga tomdan pasi kraskasi bor. Motorlar akalar yaxshi holatda qilib qo'yishgan. Mashinamizga yurishtirishlarga javob tut to'limlari yaxshi holatda. Tayyorlovkalargacha bor qilib qo'yishgan. Mashinamizga shumkalarigacha bor. Salonlar akalar yaxshi holatda, chexol, polkining barchasidan bor. Probegi 500 ming atrofidami? 520 mashinamizda probegi bor. Rollar qo'yib qo'yishgan, holatlari yaxshi holatda. Aytib o'tyapti egasi, aka oladi, minadi. Yana bitta aka tomoni bor. Agar kimdir cho'ntagida 5200 puli bo'lmasa, undan ozroq puli borga, ya'ni 1800 dollar puli borga bank orqali nasiyaga savdo qilib beramiz deyshyapti. Aka 1800 puli bo'lsa, o'zingiz yordam berasiz bank orqali nasiyaga, to'g'rimi? Agar bank orqali nasiyaga savdosi bor. Nomer aytib qo'ying. 93-li 413 3303 li raqamlariga telefon qilasizlar. Tirs podpiska, tirs like, Alius degan arzonlar bosaverasizlar. Anjon mashina bozorida qidirganlarga 2015 yili yangisidan aka holda sizlarga Meksika oppog'idan faqat 3 ta joyda kraskasi bor. Shunday aka, probegimiz qancha? 308 ming. 308 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor akalar. Mashinamiz lyuks, faqat 5 konditsioner, sovuq motor bo'lyapti, panoramalar chistiy, rollarimiz gidravlik, 100 talik temir-metan gazlari bor. Yurishtirishlar egasi aytib o'tyapti, uka toychoq oladi, menga hech qanaqangi rasxod yo'q deyishyapti. To't tovonlari yangi holatda tayyorlovkalar qilib qo'yishgan. Shumkalar yo'q mashinamizni, zavodsko magnitofon hammasi joy-joyida, pulik bor, sinechixol hammasi akkuratni holatda. O'zlarinikidan mini yurgan mashinasi bemalol aytishyapti, mashinamiz prostoy gidravlik ekan aka, mashina aytib o'tishyapti aka, rasxodlari yo'q ekan. Xo'p, 2015 yilda kraskasi bor, probegini ham aytib o'tdim. Narxi 5500 dollar kamini qilib berishyapti aka. 5,5 ming kamroq, faqat naqd pulga yana 3000 puli borga 2-3 oyga nasiyasiga bor savdo. Bank qo'shmasi o'zaro kelish shu variantga. Vikpega nomer ayting. 88 88lik. Nechi? 708 5505 li raqamlariga telefon qilinglar. Ters like, ters podpiska arzonlar Alius kanalida. Akaxonlar, srochna Lacetti avtomashinasi sotilyapti. O'zlarini egalaridan probegi ozidan rasxodlari yo'q edi. Akaxonlar, videoda Lacetti deb chiqibozlarga tashlab qo'yasizlar. 2011-yil ishlab chiqargan Lacetti rusumli avtomashinamiz. Motorlari 1.8 bu. 1.8 motor ekan, mana sizlarga lyuks variantida. To't tovonlari yangi qo'yib qo'yishgan, mashinamizda abis konditsionerlari joy-joyida ishlaydi. Tayyorlovkalari bor, hamda mashinaga shunga qilinmagan. Eng akalar qiziqarli joyi, Mercedes-Benz originalini qo'yib qo'yishgan. Probegi 91 mingda. 92 bosib o'tgan masofasi bor edi. Poliklari bor, sinechig'ul hammasi joy-joyida, salonlari akkuratni chistiy holatda. Akalar, minarmonga rostman olarmonga arzon qilib berishyapti, hatto ichkarida registratorlargacha bor. Mana sizlarga holar. Aka, nech pul deyiz buni sotishga? Salonlari. Xo'p akalar, naqd pulga faqat naqdiga chiqirib kelishar ekan 8500 dollardan kamini qilib berishadi. Albatta, aytilganiga sotishmaydi, kami bor. Nomer aytganiga. 90. 90li. 527 77 76 li raqamlariga telefon qilinaveradi. Akaxonlar, ters like, ters podpiskani bosib qo'yinglar, arzonlari Alius kanalda. Bosaverasizlar. 50 million so'mga naqd pul yo'q, hurmatli yurtdoshlar, sizlarga 2012-yil ishlab chiqarilgan Lada Samara 1.6 motor injektor. Mashinamiz ancha-muncha qarab qo'yilgan, yurishtirishlarga javob, rasxodi yo'q. Shundaymi aka? Kraskamiz qanaqa edi? 15% mashinaning kraskasi bor. Akalar, to't tovonlari diska balon holat yaxshi, daji tanurkagacha qilib qo'yishgan. Mana polni salonlari, chiqol, linonning poli hamma yo'g'i bor. Roldi ham qimmatroq qo'yib qo'yishgan, polni salon ko'rinishlari linonlarigacha bor, holatlari yaxshi. Probegi qancha buni? 296 ming mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor. Akaxonlar, naqd pulga 50 million so'm kamini qilib berishadi. Nasiyaga savdosi bormi yo'qmi? Nasiyaga savdosi yo'q, faqat naqd pulga yurishtirishlarga javob bo'lgan mashina. Hech qanaqangi qarzi ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Faqat 50 million so'm kami bor. Nomer ayting. 94-li 505 705 71 71 telefon raqamlariga telefon qilib olasiz. Like, podpiskani bosib qo'yinglar.
Akaxonlar, bu videoda Meksikani chiqib olsalarga tashab qo'yasizlar, sababi sizlarga mana tayyor mehr berilgan yurish-urishlarga javob Meksikani akalar videosini namoyish etib qo'yaman. 2010-yil ishlab chiqarilgan 1.6 dons motor, rollar gidravlika, holatlari yaxshi bo'lgan mashina, 100 talik gazi ham bor ekan, akkumulyatorlari yangi holatda. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 25% mashinamizda kraskasi bor. Yurish-urishlari chiku-puki, shikalat holatda, chig'ollari bor, polik hammasi joy-joyda. Probegi qancha? Probegi 250 ming bosib o'tgan masofasi bor. Salonlarni ko'rib ko'rasizlar, yaxshi akkuratli, chistik holatda. Mashinani olasizlar, minasizlar. Lyuks faqat 5 konditsioner. To'rttakalar balonlari yangi, sakadiskiy holatga kelib, mana sop qo'yishgan, cho'tki qilib, holatlari yaxshi. Nech pul deyapsiz buni sotishga? 4700 dollar qo'yishgan, kamini qilib berishadi. Pastga keltirilgan telefon raqamlariga telefon qilsangizlar, agar naqd puliga savdosini qilib berishadi. Bosaverasiz, like, podpiska sizlardan azon Nexia, Nexia birlar bizdan. Nomer ayting. 91. 91lik. 342 08 18. Telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Bosaverasizlar. Yurtdoshlar, kelib qolinglar, olib qo'yinglar. Mana sizlarga Tico puliga Koreyski inamarka qo'ylar. Las sos motor bo'lyapti. Yili 98-yil ishlab chiqarilgan. Yurish-turishlari shikalat holatda. Xo'p, to'rtta balon yangi, kraskasi 50% deyishyapti. Polik, linol, chug'ol hammasi bor ekan. Mana sizlarga Koreyaning Mersi mashi bo'ladi, mana sizlarga ko'rib ko'rasizlar. Hamma yo'g'i joy-joyda. Xo'p, metan qo'yganmisizlar, qo'ymaganmisizlar? Metan yangi. Metan usulga qilib qo'yishgan yurish-turishlarga javob deyishyapti, mana sizlarga. Bosaverasizlar. 3000 dollar kami bor. 3000 dollar deyishyapti, kamini qilib berishadi aloqachilar. Yana ham aytilgan summadan o'tib berishadi. Akaxonlar, inamarka mana sizlarga Tico puliga minish davri keldi. Nomer zati boyiga. 88 lik. 700 700 26 26 90. 90 lik raqamlariga telefon qilinaveradi. Texnik holati chotki holatda. Bosaverasizlar, like, podpiska. O'zbekiston sharoitida kelar kamayib borayotgan Koreyski Tico mana sizlarga avtomashinasi 98-yil ishlab chiqarilgan, egasiga срочно pul kerak ekan, 1800 dollarga naqdiga kelar kelishamiz, undan kami yo'q deyishadi. Hech qanaqangi bankda qarzi ham yo'q, nasiyasi ham yo'q. Akaxonlar, mana sizlarga o'zbek xalqi qidirgan Tico Koreyski avtomashinasi, korobkasi 5 tali 98, kraskasi polni qilishgan. Yurish-turishlariga vashe gap yo'q, shikalat holatda to'rtta balonni charim qo'y, yangi holatda motorlariga javob. Toychoq kabi aka kishnaydi, yog' yemaydi deyishyapti. Akaxonlar, salonlarimiz akkuratli holatda, chiqoli ham bor, poligi ham bor, linolimi ham bor, hamma yo'g'i joy-joyda. Mana eshiklariga ashkaq qo'yishgan, knopkalari hammasi ishlaydi. Probeglari 208 ming mashinamizni bosib o'tgan probeglari bor. Akalar, olasizlar, minasizlar, ana sizlarga 1800 dollarga tayyor akalar, dosyor Tico avtomashinasi. Pollariga chekalar yarqirab yotibdi. 1800 dollar kami yo'q, nasiyaga hech qanaqangi savdosi yo'q, faqat naqdli kelishamiz. Nomeringizni ayting. 90li 361 1718 lik raqamlarga telefon qilinaveradi. Ters like, ders podpiskalardan bosaverasizlar. Kimga kerak, hurmatli yurtdoshlar, 2010-yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi boshlanish to'lovi 1000 dollar bilan aytib o'tyapti egasi. Uka jalim chiqib qolsa 4 yilgacha nasiyaga savdo qo'yaman, bankni qo'shmaymiz. 1000 dollar puli bor ekanlar. 2010 mashinamiz polni mehr berib qo'yishgan, aylantirma chizig'idan pastga lak sepilgan. To'rtta balon holati yaxshi holatda, diska balon tayyorlovkalari bor. Bitta akalar samplerda eshitib qo'yasizlar. Ana ishlab yotdi, bosa bos bu yani. Probeg 396 ming ekan yurgani bor. Mashinamiz Polux knopkali. Polux ichiga chiqib hammasi joy-joyida. Keyin polni shunga ham qilib qo'yishgan. Naqd puliga nech pul deymiz? Naqd puliga to'layamlar, cho'tib. 4500 dollar naqd puliga kamini qilib berishadi. Variantga nasiyaga 1000 puli borga 4 yilgacha savdo qilib berishadi. Nomer aytyangi. Luxus konsener. 91li 127 94li 127 91li 127 0018 lik raqamlariga telefon qilinglar. Like, podpiskani qizg'amanglar, jiganlar, mana sizlarga tayyoridan olasizlar, minasizlar. Bosa bos bu yana. Akaxonlarim, Instagram, omon-omon zamon keldi, jigarlar, mashina minish davri keldi. 2000 dollarga 2013-yil ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz, pashti kraskasi toza, faqat akalar mashina kapotda rex to'pkasi bor, qolgan joylari old orqalari pichat. Mashinamiz Toshkent motor, katta motordan, to'rt balonlari yangi holatda. Probegi qancha? 248 ming bosib o'tgan masofasi bor. Sini, chiqol, linoni, polik hammasi joy-joyida. Mashinamiz prostoysidan bo'lyapti. Hatto registratorni ham qo'yib qo'ygan, shoxlari ham radmoy holatda.
Hop, akalar. Supurganmiz usti 2. Ustini tik bo'lish kerak, ana sizlarga Kenwood kolonkalarga joy-joyda salonlar akkuratni chesti. 65 ta termometrdan gaz balon bor, tagida zapaska balon diskalarigacha joy-joyda. Nimaga unaqa arzon deganlarga akaxonlar 2000 puli borga variantga o'zaro kelishuv narsaga savdo qilib berishyapti, bank qo'shmasda. Necha yilga berasiz aka? 3 yilga savdo qilib berishyapti, faqat Qo'qon shahriga bo'lyapti aka, shuni inobatga olib qo'yasizlar. Sizning nomingizdan kelsa 4 yilga ham qilib beraman. Ali yuzda bo'lsa-da 4 yilga ham savdo qilib berishyapti. Naqd pulga 6000 dollar kami bor, aka. 6200 dan jichcha o'tib beraman. 6200 kam bor, nomeringizni ayting. 91 127 0018. 91 127 0018 lik raqamlariga telefon qilinglar, akalar. Like, podpiska bosib qo'yasizlar. Kep qoling, ob qoling. Muraviy puliga akaxonlari Matiz olishga uspet qilib qoling. Hurmatli yurtdoshlar, 2500 dollarga sizlarga naqd pulga, hech qanaqangi banklarda qarzlari ham yo'q, boshqasi ham yo'q. Akalar, 2007-yil ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz MX Pollux bo'lyapti. Old orqalari butun, umuman rasxod yo'q mashina. Kraskasi, aylantirma uyer-buyerlarda bor. Mashinamiz yaxshi holatda, to'rtta balonlari ham o'rtacha holatda hali beri yuradi. Mashinamiz ko'rib qo'yaverasizlar, lyuks bo'lib, chexollari bor, joy-joyida linoning polklarini ham qilib qo'yishgan, holatlari yaxshi. Pribegi bo'lsa 267 ming bosib o'tgan masofasi bor. Keyin, uka, men 2.5 ming pulim yo'q, lekin 1000 pulim bor deganlarga ham akalar savdo qilib beramiz, faqat o'zaro kelishuv nasiyaga variant. Ya'ni akalar VIP savdosi bor. Xo'p, nima deb qolamiz akalar? O'ylar mana sizlarga tayyor mashina, rasxodlari yo'q, ikkita orqada kolonkasi ham bor, egasi mana shu yerda, metal shaffof termometrlari ham joy-joyida, 65 tali termometr. Gaz zapaska balonlari bor, pollari yaxshi holatda. 2.5 ming dollar kamini qilib berishyapti, nasiyaga 1000 puli borga nasiyaga savdosi bor. Nomeringizni ayting boy aka. 91 91 143 27 46 telefon raqamlariga telefon qilib beradi. Like, podpiska sizlardan mehnat qilish akalar bizda. Bosing. Akaxonlar, videoda Matiz minaman, taksiga yuraman, soqqani qilaman degan akaxonlarga tashabbus qilasizlar, hurmatli yurtdoshlar, sababi puli puli akaxonlar tiyko ham bermaydi. Sizlarga 2000 dollar naqd pulga kamini qilib beradigan Matiz ko'rsaman. Keyin 1500 dollar atrofida kelishamiz. Agar bankdagi qarzini uzib olsa degan akalar yo'li ham bor. Ikkita yo'li bor. Naqd pulga akalar tayyor bankni uzib olishga. Mashinamiz 2006-yil ishlab chiqarilgan radnoy svetda stalnoy Matiz MX. Polluksun prostoymi bu? Pollyuks akalar, keyin buni sariqqa bo'yab qo'yishgan, aytib o'tyapti, uka, mashinaning old orqasi butun, motorlar yog' yemaydi, oladi, minadi, liniyaga chiqib soqqani qilaveradi uka deb aytib o'tyapti. Endi akalar, bunaqa buklangan joylarimiz bor, tegishmagan ekan, tayyorlovkalar qilib qo'yishgan, pollyuk linoleum sinchi bo'l, hamma yo'g'i joy-joyida. Endi probegimiz 300 ming 400 ming atrofida. Mashinamiz pollyuks, eshiklarimiz lyuks holatda, hamma yo'g'i joy-joyida. Akaxonlar, bosib olasizlar. Nima deymiz endi? Naqd 2000 dollar kam bor, bankini to'lab olishga bo'lsa 1500 dollar atrofida gaplashamiz. 7 million 300 ming so'm bankda qarzi bor. Ters like, ters podpiskani bosib qo'yasizlar, Alius kanalida arzonlari. Nomer ayting. 91 91 324 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Akaxonlar, mana sizlarga mopedni puliga bo'lyapti. 2019-yil ishlab chiqarilgan Nexus 3 avtomashinamiz avtomat korobka, boshlang'ich to'lov 1000 dollardan, hurmatli yurtdoshlar, variantga savdo qilib berishadi, nasiyaga bankni qo'shmagan holatda. Xohlovchilar bo'lsa 1000 puli bor ekanlar, buni bank orqali, Islomiy bank orqali agar nasiyaga savdo qilib berishyapti. Mashinamiz 2019, pulni shunga qilib qo'yishgan. Probegi 200 ming atrofida probegi bor. To'rtta balon holati, yangi holati diska balon, balonlarni qo'yganiga hali ko'paymamapti. Tayyorlovkalar qilib qo'yishgan poli tayyorlovka. Oldingi ruxsat bormi yo'q tayyorlovkaga? Usha olgan joygacha deyishyapti, mana savollarni ko'rib ko'rasizlar. Mersolni qo'yib qo'yishgan avtomobil korobka mashina, sinan chexollari ham yaxshi holatda. Xullas akalar, yurishtirishlarga javob mashina defektlari ham qimmatini qo'yib qo'yishgan, radargacha bor, oldir qo'yib beradi. Xo'p, akalar, naqd pulga buni bozorga qo'yishgan narxi 8500 dollar naqd pulga kamini qilib berishyapti. Telefon qilinib bemalol aloqaga chiqib qo'yasizlar. Mana sizlarga Nexus 3 tayyordan, rasxoti yo'qlardan bosaverasizlar. Xo'p, telefon nomerlari sizlarga kelar 99 627 0077 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Like, podpiska bosib qo'yinglar.